Muhabbat deganlari faqatgina dardmidi? Ne uchun bu dardlar bunchalar uzundan uzun? Qachongacha kun o'tularim o'tadi mahzun? Hali qanchasini ular kutmoqdadir oldinda? Qachon uni butkul o'chiraman hayotimdan? Axir bora-bora tugab bormoqda sabr toqat. Unutish unga nahotki topolmadim matonat. Kuchli bo'lishim kerak axir hayotim davom etaverar bu degani emas hammasi tamom. Baribir sensizlikka ko'nikishim kerak, lekin bunga nega qarshilik qiladi? Ay, men seni sevganman. نخود چون چه جزای لایق من بلمای کنگل قویگنم جزای من بوگو سلسز من بدار لکت یا غز من عیبم سن سلگنم